Hamiga salom, hozir biz Qizilqumda 24 soat yashash videomizni syomkasini qilish uchun yo'ldamiz. Navoiyda nima bor? Navoiy ko'chasiga keldik. Odam yomon charchatordi bora. O'zi men Ismoilga yetgandim. Kechasi yo'lga tushamiz va shuna ertalab o'sha soatda, ertalab soat 8 larga 12 soatlik yo'l bo'lsa, 12 soat yo'l yurib, ertalab shu 8 larga mo'ljab kelib, mo'ljallab kelib kelib, i sразу 24 soatlik challenge o'chetda o'rib, i sразу obulishimiz bilan primo yana orqaga qaytishni plan qilganida Ismoilga qo'ysangiz-chi dedilar. Kechqurun qorong'ida yurish nerealligini bilaman. Birinchidan, kechqurun qorong'ida yurish haqiqatan kerakli ekan. Ikkinchidan esa, rulda 12 soat o'tirib, bilmadim, challenge'da keyin 24 soat nima qilardim, bilmayman. Qara, innovatsion tumaniga, innovatsiyalar. Nima shunaqa nom qo'yishadi, bora. Qani, innovatsion deb tushdi, transformer qilib qo'ydi. Innovatsiya. Innovatsiya, acha daje. Stana yo, degochada. Kelar kimdir? Tozalab artayim birinchi. O'z kimdir keladimi? Mana siz borsiz-ku. Yo. Zakaz olasizmi aka? Yaxshilar, o'tiradigan joyni artdirsiz, zo'r bo'ladi. Servis. Ana ana. Changmas, changmas. Changmas. Yarım saatli yo'l yo'qlaydigan joyimizga yetib olamiz. Hali kemasimizdan uzman aniq. Nima deylardim hamma? Bu hali chuchu orasan. Yomon atib topdi. Mashinada joylaydi chiqmayapti. Bu yerda mana yo'l bor. Bu yerda piyozdan tabaqcha chiqurdi. Tavachirib qo'yib. Oh, ketdik Qizilqumga. Yodiga cho'l bizga new drive. Ko'rdingizmi rostdan ham? Oktyabrda ochilgan daraxt o'rini ko'rdingmi? Hey, moshda. Moshdan. Hey. To'kildimi endi anaqalari? Yo'q. Tepadan soat 6'da uyg'onib, Qizilqumga yo'lga tushdik. Shukrimida sizga. Jumana 10 chonqir yo'llar va ikki tomonimizda faqat cho'llar kelyapti. Shuncha mana YouTube uchun har safar yangi video otganimizda qancha harakatlar, hammasi bir dona video uchun ketyapti. Mi deb o'zimizga mashaqa savol beramiz. Qoyillik. Mana kecha ertalabdan yo'lga chiqdik, mana hali ham yo'ldamiz, lekin hali videoni o'zi boshlangani yo'q. Xullas, harakatni boshlamini bilib olaveringlar. Bu video shunchaki anom orqadagi harakatlarimizni qaysi qismini ko'rsatadigan video. Orqadan harakatni qilasizmi? Qarochi, ko'pchiligiga bitta hozir katta yengillik bo'ladi. Mana bu qum sariq, naryodingiz Qizilqumga kirurish va Qizilqumni rostdan ham qumi qizil ekan. Bu mifmas ekan. Avtlarni qarang, rostdan qizil ekan. Boshlayveramiz mashinada. Bu rostdan zo'ni qarang, o'shitdi. Qizilqumni kindigiga hozir mana endi kirib kelyapmiz. Qizilqumdamiz hozir va o'z naryolida boshidan sekin bundan yurib kelib video syomka qilishni boshlamoqchi edik, lekin o'sha do'stdan bizani chopishdi, xullas syomka qilish mumkin emas ekan, o'shaning uchun o'rtasiga biram kirib boramiz hozir. Hozir videomizni boshlaymiz. Ay! Mana o'sha mana bir tomchi suvim. Hozir bir tomchi suv ichib, shu bilan boshlanadi. Bu esa bir tomchi suv bakalashkada. Qarang, pashshan ovoz keldi. Gavnoga kelyapti. 1 2 3 4 5. Bugun bir tomchi suv bilan cho'lda 24 soat yashayman. Bugun 24 soat bilan, bugun bir tomchi suv bilan. Bugun bilan boshqa. Bugun bir tomchi suv bilan cho'lda 24 soat yashaymiz. Yashayman deya. Bugun bir tomchi suv bilan cho'lda 24 soat yashaymiz. Bilin yana boshqa. Bugun bir tomchi suv bilan cho'lda 24 soat yashayman. Ikkita tushdimi? Ko'rmadim.
Xo'p, birinchidan boshimni har doim yopiq tutishim kerak ekan. Mamuni nima ko'tarib yuraman? Mamuni tursam, qattiq ranj ko'rsatirik, qattiq yuraman tursam, ketib boshqa. Keling, hozir cho'lda tirik qolishim uchun nimalar qilishim kerakligini ketib olish. Cho'ldan doim yursang-da, aptitdasi ishtoncha bir nima. Yo'q, zamonga ochiq amal. Zamonga nima aytdim, o'chasi nima ochiqmi? Ya'ni jinnixonadan qochganlarga o'xshaydi. Polizimni aylantirib oling. Riyana o'zi kimdir ko'rsa, jinnixonadan qochgan deb o'ylaydi. Chinchitirdimi, yechimi? Yo, ichidi maykani. Toma. Mashinada yuraman deb butun video. Kirashman. Va, vashcha, oy. Nima qilib yuraman? Shunda yuraman. Yo deysindan ko'ra. Anında bor degan bo'lsa. Sakrilikda yo deydi. Sakransan shunda. Yo, sakrab yo deb o'raray. Sakramadim deb boy. Ikkinchi qoida deysiz. Men boshqatdan qilayman bo'lsa. Ha. Shuttamdi? Gitara endi. Kiyimingizni CD-gizga botiring. Ha? O'qimay qolgan nimalarda davom kerak emas. Abi, shunaqa deysizmi? Adi bo'ldimi o'sha? Voy. Spoiler-ki, mana shu ichida bir nima bor deyaptilar. 100% bor deb tashadilar mana mana shu. Chunki mana qumlarni ko'ryapsizmi? Undo pastga oqizib qo'ygan. Hop, nima degani? Ichkarida, короче, anaqa bet tuzoq qo'ygan-da o'ziga. Hop. Mana bu yerda kichkina hajoratlar kelib, bu yoqqa tushib, qaytib chiqa olmaydi. Hop. U bu yoqqa tortib o'radi keyin o'ziga. Hop. Qan. Hop. Manga tashlanib chiqsa qaraylik. Ismoil aka, arxeolog. Hali o'xshamapti bu arxeolog. Bir nimaning ovozi keldi. Nimaga? Tug'otgan itga. Tug'otgan itga o'xshabdi mana shu ovozim. Keling, mazza qilib yotamiz, mana bu yerda joy bor. Men siz bilan yotganda mazza qilmayman. Paring nachas. Bir tarafdan tabiat bilan birma-bir bo'lgan deb bir tarafdan tabiat bilan bir tarafdan tabiat bilan xuddi bir tan u bir jon deb bo'lgandek his-tuyg'uni Ismoil aka. Ismoil aka. Nima qilyapsiz? Ko'p issig'im chiqyapti shekil. Seriz. Qaltirab ketdi. Qaltiroqsin biram. Qo'lam. Qanisiz so'mishi. Rostdan. Nemuzda? Shunchalik muzdayman. Yo, issig'im chiqyapti. Ustingizga kiyib oling. Ha? Sal o'zim kiyib olay. Non pon yedingizmi? Yo'q. A, yeng? Ishtaham yo'q. Suv ichasizmi? Yo'q. Voy, ustingizga kiying. O'ram olganman. Yo'q, o'zi suv, plus issig'im tushirishga harakat qilyapti organizm. Obbo. Ha, o'tib ketadi, normal hol. Borib aylanib kelaveraymi bir o'zim? Bilmayman. Vashishar ekan bor. Boshim potirlab ketdi. Mana bu eshikni yopaymi? Ochimmi? Masalan, yig'ishtirib olishim kerak edi. Nimani yig'ishtirasiz? Tashqaridan. Yig'ishtirib qo'yaymi? Qani ketamiz. Bilmayman, aylanib kelmoqchiman u antlari. Tinchlik bo'lsa. Menda ham sizda ham. Menda ham sizda ham tinchlik bo'lsin deyman. Bizdan uzoqqa ketmaydi ham, doim quruq yoki tepalik qochib kelaman. Qo'ntga boramanda. Tepalikka emas, mana bu tarafga borib ko'rmoqchiman. Mana bu narsa ovoz chiqdi. Soat 18:55, birinchi yulduz chiqdi, mana bu yerda oy. Avtomobilni mashinadan qoldirdik. Cho'llar o'rtasidamiz. Hozir mana Ismoilga bilan tepalikka qarab ko'tarilyapmiz. Nega? Chunki tepalikda antenna bor degan umid bilan chiqib ketyapmiz. Qoppa qorong'ida, hozir mana cho'lda, mana bitta yulduzlar chiqishini o'rtada kutib o'tiribman palatkani. Oldida emas, tog'i tepaligiga chiqib oldik. Va nihoyat telefonim yonda. Yonda telefonim. Ko'rsatligim ko'rsinmi? Bunaqa bunaqa xafa bo'laman deb o'ylamadim bor bunaqa joyda. Telefonim o'chib qoldi 12 dan beri. Telefonsiz bunaqa qiynalaman deb o'ylamasdim hech. Xursandchilikni ish qilib ani nima? Ani ujus kinolarda bo'ladi-ku. Ya, anaqalar bilan qusib olmaylik. Bo'ri-porilar bilan. Ketdi, qochinglar. Qochdik. Qo'shniga o'sha joy tayinlab qo'yildim men boya. Quyosh borida. Qorong'ida yurib edim.
Bahonisi çok tayyor mende. İslomjondan paletkalarni soqib qo'ygan. Bahonisi bugun 5 yulduzli emas, 3 yulduzli mehmonxonada qolganda. Oyoni yoqqa tiqib olsam, sizdan olib tushadim. Qo'ng'izni vitamini rasa ko'p bilasizmi? Islomjon, ampta ham bor. Anaqa temir moddasi bor deb biladi. Shu och yurgandan ko'radi, ha? O'ylab ko'ring hali kecha asan tantana. Ham izgir to'qasdan, qochyapti ishlar, ishlar. Yo'q. Ye, me, me, me. Content sizga. Mana, mana. Hozir tupoy bu. Eb bashara. Ya buni birinchi bitta chertsangiz xushdan ketadi-da. Ay, yidi lavchi sassiq bo'la. Yo'qol. Zashti qotdi o'zini. Shi sassiq yidi. Nima qilamiz endi? Ha, qo'rqasmi palatkada? Qo'rqaman, palatkaga yetib borishim kerak. Kuzatib qo'yaymi o'mana palatka. Mana shundan qarab turaman, boring. Ani bitta zapas batareya beraymi aninga? Deding. Bo'ldi, oling. Проспайся. Уйдем, мам. Хлама дома, мам, уже. А кеткен до нечего тухлатис? Я лекам. Боли-боли тухласым? Калар окин, шкерекам, шамоллеп, вообще. Пьёс, куб! Азына сокатасма? Стыгыс чыксан кенгем, дышамыз. Смолеке, лекин, билмадым, яма оза чыхарып хорпут кылыманы, кейчасы. Сот. 12 ile mi? Turalı. Maşinanın ağzını içtim. Turup haydab kedi var attılamı da buyuluydum. İli kimdir ulegi ne kadar çıkıp attı mı? Birini bana da buyuluydum. Telefon kılıydısam seçiyor. Öyle. Ben gene kadar çıkıp odam, siz gene kadar çıkıp mıydı? Kalk bu da. Kıladı. Ya bana oldum ki kigen diyen buldunuz o. Ha kim, kim akçı buldunuz ama da ana kala bile. Neydi? Fanar bile. Yok yok, burası atrafımda yarıttım. Menge milyon martı yarıttınız he? Geleyim böyle sen, bırakın soramadı İsmail'e, kedi uzunmuşa. Vooo, mahva karın. Merhaba, Mahmut Kavuz, bana screen'i yönetemem. Antenini bulma kendinden ki, kıyınlı gene kutçum olasılı. Saat 10:37 ve bize indi. Çöl bile. Hayırlı şovumuza, hayır çöl. Hayır. Oflu görüş müydü ettim az. Ah, ketti yemene. Şimdi yine toxtamasdan yürüsek 12 saatli yo'lni polibomi toxtab toxtab shahargacha eson omonlikda yetib olsak bo'ldi. Hammalarga hayır.